Xotin ham роддом da, pul ham qolmadi. Bir og'aylar ichida bir marti bo'lsa deb, qo'yaringga qo'ymay bir kafega olib borib mehmon qilsa. Ha, Shuhrat, qalaysan, o'rtoq, yaxshimisan? Ha, Toshmat, qalaysan? Eshigingga qaraganda mashina olsam, rostmi shu gap? Ha, bir eski Donald Jiguli oldim. Maroq bo'lsin, tegidan shamol o'tib tursin. Erinmaysanmi mabodo? Qayerqa eriyman? Bir kun haydamasdan bir BYDni orqasidan yetib oldim. Mayli, urib olganingga erinmaysanmi mabodo? Bor. Yeysan. Xattaringni o'chirib qo'ydim. Ha, Asad, Ha, Toshmat, qalaysan? Qalaysan, yaxshimisan? Ha, rahmat, bo'ladi Nima o'rtoq. gapli? Shu tani kuni eshiging tagidan o'tib ketyotsam, qo'ylaring ko'payib qolibdi, qo'y olib keldingmi deyman yana bozordan. Yo'q, olib kelmadim, o'zimni qo'ylarim ko'payib O'zingni qo'ylaring tug'dimi? Ko'payib qolibdi, barakasini bersin. Ha, rahmat. Mabodo qo'ylaring ko'payib qolibdi, bir erinmaysanmi? Qo'y eriyman o'rtoq, o'zi shu 15 ta qo'yga zo'rg'a pul yetkazyapman. Yo'q, mayli, o'sha yemini zo'rg'a yetkazyapsan, odamlar shu qo'yga ham zo'r. Sen qara, yemini zo'rg'a yetkazib, amallab boqib ko'paytirib yotibsan. O'shanga erinmaysanmi? Bor. Bu ham o'chirib qo'ydimmi? Pas. Ha, Rahmatjon, yaxshimisan do'stim? Qalaysan, nima gapli? Ha, Toshmat, qalaysan? Anu to'g'ing jo'ja ochganmishmi? Ha, ko'payib Ko'payib qolibdi, hali bir chaqirib borsam yo'q ekansan. Hovling to'la jo'ja, xo'roz, tovuq. Ha, o'zidan ko'payib ketdi. Ha, yaxshi, barakasini. Yetti xazinani biri deydi-yu. Ha, to'g'ri gap. Och ko'payib ketganiga mabodo erinmaysanmi? Ya, o'rtoq, hozir eriydigan ahvolda emasman. Endi bunaqa past bo'lmalaring. Ya, o'sha ko'rganingda ko'zing tekkanmi, rosa mushuklar qanchasini yeb ketdi. Hop, nima bo'pti, qanchasi mushuk yeb ketgan bo'lsa? O'sha mushuk yeb ketganiga mabodo erinmaysanmi? Yo'q. Bolalardan ham bir foyda yo'q, tavba qildim. Hammasi bir ziqna, bir past bo'lib ketgan. Yana kim bor edi? Bir sigir tuqqan, mushugi tuqqanlardan bormikin? Chopyapti. Alo, eshitaman, kim bu? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz Eshmatov Toshmatmisiz? Ha, men Eshmat Toshmat. Sizni tabriklayman. Siz o'g'illi bo'ldingiz. Yo'q, Men роддом dan shifokorman. O'g'il bo'ptimi? Ha, mabodo erinmaysizmi? O'g'il tug'ibdi-yu. Voy, ajoyib ekansiz. Nimaga men yuriyman? Axir siz farzandli Ha, bo'ldingiz. to'g'ri, mayli, mayli. Men qarang, hech kimga yetib qo'ymadingizmi? Hech kimga aytganim yo'q. Hech kimga yetib yurmangda. Hozir shunaqa odamlar ko'payib ketgan, shu og'aynilarim ichida ham ko'pda. Shu nima qilsangiz, shu yaxshi yeb qo'ysangiz ham, och qolsangiz ham erinmaysanmi? Ha, Bitta narsani sabab qiladi, bir shira ular bor, shira. Iloji bo'lsa hech kimga yetmay, lekin bildirmasdan katta qolaman o'zim. Mayli. Bo'pti, hozir o'taman, rahmat.